Assalomu alaykum aziz do'stlar, hurmatli kuzatuvchilar. Bugun mana 29-mart sanasi. Mart oyi ham tugab bormoqda. Ko'chatlarni mana parvarishda davom etamiz. Ulangan avgust oyida ulangan ko'chatlarni yovoyi qismini olib tashlaganmiz. Mana endi yonidan chiqqan yovoylarni ham o'sha olib tashlaymiz. Mana ulangani qoladi, mana gullab borgan. Gul tugib oldi, ko'rishingiz mumkin. Mana yonidan yovoylar chiqib ketadi. Mana tagi shaftolini o'zini yovoyisi. Oq tukli shaftol bo'ladi kuzgi. Mana yonidan chiqqan yovoylarni olib tashlaymiz. Madaniyasi qoladi. Elbert, Maygeres, kuzgi qizil oylar, oq oylar, har xil sortdan ulaganmiz. Mana gul bilan turibdi. Mana bu gulni ham tushirib beramiz. Ko'chatlar har yili bo'ladi. Kimga qanaqadir ko'chatlar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. Manzilimiz o'sha Namangan viloyati Uch tumanida. Ko'rib turibsizlar, dehqonchilik qo'l bola ishonchli bo'ladi-da. Birinchi qo'ldan olasizlar ko'chatni. Shu holatda tozalaymiz. Mana ko'rishingiz mumkin. Mana shularning ichidan hozir mana 6 ta shox chiqqan bo'lsa, bir donasi payvand qilingan. Shu bir donasini qoldiramiz. Mana yovoylarni olib tashlaymiz. Biz potska deymiz. Potska tozalov degani. Mana bitta payvand qilingani qoldi. Mana shaftoli. Olmalarni ham Pobeda olma, Boyka, Pink Lady, Qamazak olmalardan ulaganmiz. Pobeda uncha-munchadan ulamadi. Mana biz bu yil Pobeda sortidan ham ulab qo'ydik. Kimgadir kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. Mana hozir Qamazak olmamiz mana gullab borgan. Mana yozgi. Mana yozgi Qamazak gullab borgan. Buni ham yovoylarni olamiz. Mana 29-mart sanasida ko'chatlarimiz mana shunday bo'ldi. Mana olma. Bu Qamazak. Hop, bixlarimiz bor. Samarqand bixi, Toshkent gilos bor. Mana hozir bixini ham ko'rsataman. Bixida yovoyisi uncha chiqmagan. Mana faqat bitta ko'zdan 3 ta ko'z chiqarib olgan. Shuni bittasini qoldiramiz. Yagani deymiz. Bitta shox qoldiramiz. Mana 4 ta ko'chat bir joyda bo'lsa, 4 talasi ko'kargan. Mana ham mana ko'hlagani bor. 3 ta ko'hla bor edi. Bitta shox qoldiramiz. Kuchli bitta shoqqa beradi-da. Hozir mana o'tlar chiqib kelib turibdi. Endi chopog'ini qilib o'g'itlarni beramiz. Haydovlarni qilamiz. Endi mana giloslarni ko'rsataman. Gilos. Sweet Ariana degan gilosimiz. Mana ko'hlab turibdi. Mana gilos. Giloslar yaxshi ko'hlashi. Oldi mana shunday bo'libdi gilos. Mana oldi, shunday bo'ldi. Mana da leta slivamiz bor, yozgi sliva. Bu ham mana ochilib ketibdi. Mana buni mevalarni olib tashlash kerak aslida. Mana shunda kuchini ko'chatga beradi. Endi mevasini ko'rish uchun, ishonch bo'lish uchun biz bitta-ikkita aylabada qoldiramiz. Shu mevasini ko'rib biz olganmiz kittasini. Yana ham ishonch bo'lish uchun bitta-ikkita qoldiramiz. Pishiradi mashhadi mevani. Oldingi videolarimdan ko'rsatganman.
shoftelni qilganni, boshqa ko'chatlardan meva solganlarni ko'rsatganman. Shunaqa videolar kimgadir qiziq bo'lsa, like bosib, qo'llab-quvvatlab turasizlar. Shunaqa videolardan mana ko'chat yetishtirish bo'yicha har bosqichlaridan men video qilib joylab turaman. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.